Bolalik haqida bir sher bilan ulasam endi. Marhamat. Xalq shoirimiz Orif To'xtashni bolaligim degan sheri bor. Shu menga juda ham yoqadi. Bolaligim ortda qolgan bolaligim. Sofligicha sodda qolgan bolaligim. Axir qanday unutayin kunlar emas. Har bir daming yodda qolgan bolaligim. Rostgo'y eding, yolg'onlarga unamasding. Bitta ertak tinglamasdan tunamasding. Hammani do'st bilar eding, sinamasding. Sinovga meni solgan bolaligim. Sen umrimning oxirimi eding unda. Hayotimning bahorimi eding unda. Nega menga biz birgamiz deding unda? Shu bir so'zing chiqdi yolg'on. Bolaligim. Payqamabman ortda qolib ketganingni. Opichlardim, sessam tolib ketganingni. Bu yo'qotish mendan nolib ketganingni. Bilolmayin dilda armon bolaligim. Qo'msayman u ko'rmoqlikka hech chora yo'q. Lahza sayin umidlarim kech, chora yo'q. Hozir senday baxtli, menday bechora yo'q. Izlaringga intizorman, bolaligim. Katta hayot sari men ham qadam qo'ydim. Bo'ynim uzra, bo'yin bog'lar qadam qo'ydim. Havas bilan suratingga qarab qo'ydim. Tugmalari qadalmagan, bolaligim. Xayolimda sen hamisha birga dursan. Hali hanuz bilmaganim o'rgatursan. Yuragimni yuksaklarga o'rnatursan. Qishlog'imda tog'da qolgan bolaligim, sofligicha sodda qolgan bolaligim.